Hammaga salom. Bugun O'zbekiston terma jamoasi Braziliyani qabul qilmoqda va o'yinga start berdik. Sayfiyev, O'ronov, Ismoilov. To'pta Xo'jayev, Hoshimov. Hozir oldirishga ozgina qoldi. Onun qoidasi buzildi. Jarima zarbasi. Kazimiroga sarı kartochka va Alisson darvozada. Juda yaxshi. Hozir bir-biridan to'g'ri paslar. Richarlison. Paketa. Skandarov. Abduxoliqov. Hozir qatga oshirdi. Zarba qaytarildi. Militao. Danilo. Paketa. Hozir to'pizda. Oldirdik Militao. Neymar. Lodi. Danilo. Amallab qaytardik. Shuni ham qaytara olganim yo'q hozir. Noto'g'ri zarba. Hozir Suyunov yetkazib beradi. Ismoilov, Sayfiyev, O'ronov. Juda ham yaxshi. Qaytardik. Bo'l birinchi taym tugadi. Ostanafus. Hisob 0-0. O'zbekiston Braziliya PES21 da o'ynayapmiz. Paketa. Kazimiro. Militao. Sanlari. Tez-tez o'yna endi. Mana o'yin cho'zish jarayoni boshlanmoqda endi. Na o'zi hujum qiladi, na birovga beradi. Nima qildim hozir? Ah. Voy eshagim qara. Hech narsa qotganim yo'q. Yaxshi. Shuni ham bir olganimiz yo'q. Turchi zarbasi Masharipovda. Zarbani ham o'xshata olganimiz yo'q. Lodi, Neymar.
Yaxşı. Hazır hücum. Alırdık. 0-0 bilan tugadi mana bu o'yinda. Baqirdi ko'rdinglarmi? Baqirishini qara buni. Sal tiyotdi. Çünkü baqiryapti. Daniel oldinga bormoqda. A oşer, vay bu. Yaxşı hücum bölüşü mümkün. Yaxşı. Boldu. Atugat. Boldu. Hayır, salomat bo'ling.